Qachon ko'rmaganman men. Men ukam yo'qmi bu dunyoda? Ayting, onam tug'iysiz, menga ukamga bering. Sen o'zing bittasan, mazza qilib yashaysan. Yo'q, menga sherik kerak, o'zimni ukam kerak menga. Dadangni topgan tutgani seniki. Yo'q, bariyam topgan tutgani meniki bo'lsa, siz menga ukamga bering. U o'g'il bola yo qiz bola bo'lib qolsa, sen bilan urushadi, keyin bir narsalar talashadi. Mayli, mayli, menga uka kerak, o'zimni. Sitora tug'adi yaqinda. Yo'q, u meniki emas, bariyam birovni qizi u yoq. Uni biz kelin qilib olganmiz. Voy, ashuni boqsang, uka bo'ladi-da senga. Yo'q, uni boqmayman. Menga o'zimni.